Assalomu alaykum, Asliyni ocha, bu ozod nazar eshittirishi mikrofon oldi Sarvar Usmon. Bugun siyosatshunos Kamoliddin Rabbimovning ozod nazari. Assalomu alaykum Kamoliddin. Assalomu alaykum. Kamoliddin, O'zbekistondan tashqaridagi gaplardan gaplashmoqchiman bugun siz bilan. Iroqda kecha yakshanba kuni xalifalik e'lon qilindi. Ukrainada bugun avval e'lon qilingan o't ochishni to'xtatish muddati tugaydi bugun kechqurun. Ya'ni 30-iyun kuni kechqurun Ukraina to'g'risida keyin gaplasharmiz. Iroq va Suriyada katta hududlarni egallab olgan Iroq va Shom Islom davlati guruhi yakshanba kuni xalifalik tuzishlarini e'lon qildi. Bu bayonotga qanday munosabatda bo'lish kerak va umuman o'zi ozod nazar eshittirishlar doirasida bu kengliklarga o'tganimiz yo'q edi. Bilasizmi, Iroqdagi vaziyat O'zbekiston uchun favqulodda ahamiyatga ega. Sababi oddiy. O'zbekiston musulmon dunyosining, islom sivilizatsiyasining tarkibiy qismi, postsovet hududidagi va Markaziy Osiyodagi eng katta musulmon jamoasi O'zbekistonda yashaydi. Va O'zbekiston aholisining 90% islom diniga e'tiqod qilishi hammaga ma'lum. Demakki, musulmon dunyosida, globallashgan dunyoda bo'layotgan voqealarning albatta O'zbekistonga bevosita yoki bilvosita ta'siri bo'ladi. Endi Iroqdagi vaziyat. Demak, mana keyingi 2-3 yilda bir qancha juda ham qudratli bo'lgan, ya'ni ko'p sonli bo'lgan jihodchi guruhlar Bashar Asadni Suriyada yiqitishga harakat qildi, lekin buning uddasidan chiqmadi. Buning sabablari ko'p. Jumladan geosiyosiy sabablari bor va Suriyada shakllangan siyosiy vaziyat, harbiy vaziyat va shunga o'xshagan holatlar bor. Demak, keyingi oylarda mana shu guruhlar o'zining diqqat e'tiborini to'satdan Suriyaga emas, uning qo'shnisi bo'lgan Iroqdagi malikiy hokimiyati hukumatiga qaratdi. Va qisqa muddat ichida, aytaylik 1 oy, 2 oy ichida Iroqning o'lkan hududlarini qo'lga kiritib olishdi. Ya'ni bu Nuri al-Maliki uchun va u yerdagi tarqoq shakllangan hokimiyat hukumati uchun ancha kutilmagan voqea bo'ldi deyishimiz mumkin. Endi Nuri al-Maliki shu paytgacha mana o'sha Iroqning oldingi diktatori, oldingi prezidenti o'sha Saddam Husayn yiqilgandan keyingi juda ham katta bir qaltis siyosatga qo'l urgan edi. Gap shundaki, Saddam Husayn davrida butun armiya, kuch ishlatar tizimlar sunniylar qo'lida bo'lgan. Davlat hokimiyat apparati, o'sha maxsus xizmatlar hammasi sunniylar qo'lida bo'lgan. Va u yerga Amerika Qo'shma Shtatlari kirib kelishi bilanoq demokratiya deb e'lon qilindi va aholisining 60%ini nima deydi? Aholining 60% shialar qo'lda bo'lganligi uchun hokimiyatga albatta shialar keladi. Va 40%ning manfaatlarini ifodalovchi sunniylar butunlay hokimiyatdan 1% ham hokimiyatda o'zining ifodasini topmaydi. Demak, kecha politsiyada, maxsus xizmatda va harbiy sohada bo'lgan harbiylar ishsiz qoladi va yashirincha yoki oshkora muxolifatga o'tadi. Mana bugunga kelib, Nuri al-Malikining qilgan xatosi tufayli mana o'sha sunniylar to'laligicha muxolifatga o'tdi va qisqa muddat ichida bu yerda hali bizga ko'pgina ma'lumotlar noma'lum, lekin qisqa muddat ichida o'sha Iroqning katta hududi bosib olindi. Endi shu joyda albatta aytib qo'yishimiz kerak, bo'lmasa tushunarsiz bo'lib qoladi. Demak, o'sha o'zini Iroq va Shom Islom davlati guruhi deb atayotganlar, bular sunniylar. Nuri al-Maliki esa Iroq rahbariyati asosan shialardan iborat. Xuddi shunday. Ya'ni va demak, bu urush o'sha sunniylar bilan shialar o'rtasidagi urush bo'lyapti. Xuddi shunday, bu yerda mazhabiy chiziq bor. Bu birinchi chiziq, lekin mazhabning orqasida turgan ikkita katta bir nimasam ekan, geosiyosiy qutb haqida gapirish mumkin. Demak, Nuri al-Maliki u Amerikaning yordami bilan hokimiyatga kelsa-da, uning doimiy va yagona orientiri, geosiyosiy orientiri bu Tehron, Eron. Ya'ni yaqin sharqda 3-ta davlat va 1-ta tashkilotdan iborat bo'lgan kvartet mavjud. Bu Eron, Iroq, ya'ni hokimiyatda shialar bo'lgan Iroq va 3-uncisi Suriya, ya'ni Bashar al-Asad va 4-uncisi bu tashkilot davlat emas, bu Hizbulloh, ya'ni o'sha Falastindagi shialar tashkiloti. Mana shu 4-talasi yaqin sharqdagi geosiyosiy to'rtlikni tashkil qiladi va unga qarshi bo'lgan Saudiya Arabistoni boshchiligidagi va boshqa bir sunniy davlatlardan ishtirok, ya'ni tashkil topgan unga qarshi opponent kuchlar mavjud. Kamoliddin, shu o'rinda bir bayonotga siz munosabatingizni bilmoqchiman.
Iroq armiyasi matbuot vakili Iroq va Suriyada katta hududlarni egallab olgan va xalifalik e'lon qilgan sunniy jangarilar xalqaro tahdidga aylangani to'g'risida bayonot berdi. Xabarimizni o'qiyapman. Qosim Atta Reuters agentligi bilan suhbatda Iroq va Shom Islom davlati guruhining xalifalik e'lon qilishi ham mintaqa, ham dunyoga mazkur guruh barcha mamlakatlar uchun tahdidga aylangani to'g'risidagi mujda bo'ldi, deb ta'kidladi. Qanchalik qo'shilasiz shu fikrga? Bu fikrga qo'shilaman, chunki bu suhbatdan oldin men Saudiya Arabistoni va boshqa davlatlarning o'sha reaksiyasi yoki xavotirlarga biroz qiziqdim. Demak, mintaqadagi davlatlarning hammasi xavotirga tushgan. Ya'ni bu yerda o'sha sunniy davlatlarda ham ikkilamchi munosabat bor. Bir tomondan o'sha kvartet buzilayotganligidan va adolatsiz yoki o'sha diskriminatsion Nuri al-Maliki siyosati va hukumatining bir inqirozga yuz tutganligidan xursandchiligi mavjud. Ikkinchidan, ya'ni o'sha Islom davlati e'lon qilinishi, xalifalik e'lon qilinishi va uning ustuvor maqsadi, oxirgi maqsadi butun o'sha arab musulmon dunyosini qo'shib olish, birinchi o'rinda atrofdagi sunniy davlatlarni qo'shib olish vazifasi qo'yilishi o'sha monarxiyalarni, podshoh oilalarini, hukumatlarni tashvishga solishi bu tabiiy. Ya'ni ularni albatta tashvishga solgan. Demak, o'ylaymanki, hozirgi paytda pozitsiya ishlab chiqish va bosqichma-bosqich bir tomondan o'sha Iroqdagi muammoni o'zining tarafiga og'darib olish, ikkinchi tomondan bu muammoni Iroqdan tashqariga chiqmaslik uchun bir yo'l izlash siyosati menimcha olib boriladi. Endi Iroqdagi vaziyat rivojlanib boryapti. Bas rivojlanayotgan ekan, demak yana qaytamiz bu mavzuga. Rivojlanayotgan bir boshqa vaziyat Ukrainada bugun kechqurun 30 iyun kuni kechqurun o't ochishni to'xtatish to'g'risidagi sulh muddati yakunlanadi. O'zi aslida buni sulh deyish ham qiyin. Bitta tomondan prezident Poroshenko tomonidan e'lon qilingan edi o't ochishni to'xtatish to'g'risidagi demak bayonot. Ertaga nima bo'ladi? Bugun kechqurundan boshlab nima bo'ladi bu yog'iga endi? Bilasizmi, bu yarashuvni davom ettirish to'g'risida, ya'ni uning muddatini cho'zdirish bo'yicha bir tomondan G'arbiy Yevropa davlatlari, jumladan umuman Amerika ham, ikkinchi tomondan Rossiya ham mana shu kelishuvni uzaytirish ustida ishlanyapti. Lekin ikki tomon ham o'zining shartlarini qo'yyapti. Ukraina xohlaydiki, o'sha sharqiy hududlarda Rossiyaning aralashuvi to'laligicha to'xtasin. Rossiya informatsion aralashuvini borgan sari kuchaytirsa kuchaytiryapti, lekin aslida pasaytirmayapti. Agarki Rossiya kanallarini ko'radigan bo'lsangiz, bu yerdagi konfliktga Rossiya o'zining jurnalistlari bilan, o'zining ommaviy axborotlari bilan to'laqonli sho'g'igan. Lekin Rossiya o'sha o'zining qo'shnini olib kirish g'oyasidan voz kechgan. Ukraina xohlaydiki, bu yerda Rossiyaning aralashuvi har qanday ko'rinishda bo'lsin, to'xtasin. Va Rossiya o'zining o'sha agentlariga ta'sir o'zining ma'lum bir aholi qatlami bor. Ularga signal berib, bu yerda Ukraina bilan, rasmiy Kiyev bilan kelishuvga signal bersin degan talab qo'yilyapti. Lekin Rossiya hozircha bunday nimaga borayotgani yo'q. Lekin agar Birlashgan Millatlar Tashkilotining rasmiy bir ma'lumotlariga qaraydigan bo'lsangiz, Rossiyaga chiqib ketgan ukrainalik, rusiy zabon, ya'ni etnik rus bo'lgan qochqinlarni soni 110 mingtadan oshgan. Ya'ni 110 mingta ukrainalik ruslar Rossiyaga chiqib ketgan va 54 mingta o'sha etnik ruslar Ukrainaning boshqa hududlariga ko'chib ketishgan. Demak, mana shunday bir vaziyat shakllangan bugun. Ertaga Poroshenko, prezident Poroshenko o'sha Ukraina sharqida keng miqyosli harbiy amaliyotlar boshlaydimi? Boshlashi mumkinmi? Yo'q, menimcha boshlamaydi, chunki Poroshenko bir necha kun oldin aytdiki, bu muammoni harbiy yo'l bilan yechib bo'lmaydi degan bir fikrni aytyapti. Birinchisi, ikkinchisi, o'sha rus tilining maqomini olib tashlanish, ya'ni mahalliy til, mintaqaviy til Ukrainadagi davlat tili emas, ikkinchi maqomdagi til maqomining bekor qilinishi ham xato bo'lgan. Biz buni asta-sekin yo'lga qo'yishimiz kerak degan fikrlar aytilyapti. Ya'ni u tomondan ham, bu tomondan ham kompromisslar izlanyapti deb o'ylayman men bugungi kunda.
Kemaliddin, bugün siz bilan Ukrayna bilan Irakni gaplashdik. O'zbekistonda shu kunlardagi gaplardan xabaringiz bo'lsa kerak. Bir sovetcha kasallik, shakar taqchilligi kasalligi, shakar qimmatchiligi kasalligi. Bu haqda balki bugun siz bilan uzoq gaplashib o'tirmasmiz. Tinglovchilarimizni Ozodlik onlayn eshitirishga taklif qilamiz. Xuddi shu mavzuda bugun gap bo'ladi. Az sinoçi ozod nazar eshitirishi edi. Bugun siyosatshunos Kamoliddin Rabbimovning ozod nazari bilan tanishdingiz. Rahmat Kamoliddin. Xo'p, salomat bo'ling.